Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana bizga berilgan ma'lumotimiz bor. Endi bundan biz detal nomer 1 uchun qanaqadir Instagramma yoki diagramma yasashimiz mumkin. Bu yerda yillar, mahsulot statusi, serinkalar va oxirgi o'zgarish kiritilgan sanalarimiz mavjud. Endi bu yerdan biz oy va yillarni ajratib olamiz. Xo'p, god, ya'ni yilda nima desa bo'ladi? O'sha yillarni olamiz. Bizda hozir nechta yilimiz bor? 2023 va 2024 hamda 3 yillik uchun bizda ma'lumotlar mavjud. Bu juda ham oson. Mesaj, ya'ni oy ajratib olamiz. Bu yerdan xuddi mana shu yilni ajratganimiz kabi. Xo'sh. Oldik va songa raqamga o'tkazib qo'yamiz. Shunda yillarni ham to'liq ko'rsatib turadi. Endi buni center yo'q qo'yib hozir. Xo'p, числовой qilib mana qo'yib oldik. Endi biz bu yerda filtrdan foydalanamiz. Va yillar soni nechta? Ya'ni 3 ta yilimiz bor: 2023, 2024 va 2025. Oylarimiz bo'lsin 12 ta. Endi bu yerga yozib chiqamiz: 2023, 2024 va 2025. Hamda xo'sh, oylarni kiritib olamiz. Yanvar dekabrgacha. Ya'ni 1 + 1 12 oy. Xo'sh. Endi bu yerda biz sotuv statusini ko'ramiz. Bizda umuman status bo'yicha ko'radigan bo'lsak, bizda ikkita statusimiz bor. Ya'ni sotildi, prodaja bo'ldi hamda sklad, ostatka, ya'ni skladda mavjud tovarimiz. Bu yerda summa bilan ishlay olmaymiz. Sababi bu yerda tekstoviy informatsiya berilgan. Endi biz bularni raqamlarga o'tkazamiz. Ya'ni счёт, если minimum. Xo'p, prodaja soni 134 ta ekan 3 yil davomida. Endi mana yillarimiz, mana statuslarimiz. Xo'p, kitirildi. O'zidan oldingacha ekanini takrorlab beradi. Xo'p. Endi o'sha 137 ta ekan, qo'shganda 138 ta, chunki mana bu qatorni ham ko'rsatyapti. Xo'p, endi счёт, если minimum. Xo'sh, yillarni ajratib olamiz birinchi bo'lib. Yillarimiz, ketidan oylarimiz va hamda sotuv statusdan sotuvni. Endi bularni dollar orqali to'g'rilab chiqamiz hamda qo'zg'alib ketmasligi uchun endi formula tortganimizda baribir suriladi. Hammasini oldik, to'g'ri kitirildi. Endi xo'sh, to'g'riladik va tortib oldik. Xo'p, endi bizda sotuv, ya'ni sotuv ajratildi. Endi skladni ham ko'rsatib qo'yamiz. Xo'sh. Shunda formulani o'zida prodajadan olib ostatkaga qo'ysak, o'zi chiqarib beradi. Endi xo'p, bu yerda endi Instagrammadan foydalanamiz. Ya'ni o'zingizga yoqadigan qilib, farqi yo'q, qaysi usulda qanaqasini tanlaysiz. Bu o'zingizga, xohishingizga bog'liq. Endi ranglar bilan ajratib olamiz. Qaranglar do'stlar, bu yerda
Hop. Har doim nima desa bo'ladi? To'g'ri foydalanish kerak ma'lumotlardan. Agarda bu holatda qo'yadigan bo'lsak, albatta bu bo'ladi, bo'lmaydi emas u. Faqat yillarni yoki bo'lmasa oylarni qanaqadir ko'ra olmaymiz. Mana raqamlarini chiqarganimizda ham ko'rinmaydi. Endi biz boshqachasini qilamiz. Ya'ni oylarni ko'rsatib ko'ramiz. Xo'sh. Yo'q, bu bo'lmadi. Endi buni o'chirib tashlagan holatda boshqasini tanlaymiz. Uning uchun oylarni pastga tushirib olsak, hop, buni olib tashlaymiz va mana oylar ko'rinishida ishlashga harakat qilamiz. Endi sonlarni ko'rsatib mana bu yerda endi yillarimiz mavjud emas. Chunki biz yillarni ham qo'shib tanlamadik. Shuning uchun yana chiroyliroq, jozibador ko'rinishi uchun biz yillarni ham qo'shib tanlaymiz. Endi bu yerda razraботчик ilovasi orqali yanada bir mukammalroq qilib yasashga harakat qilamiz. Flajok tanlaymiz hamda 2023-yil prodaja deb nom beramiz. Endi mishkani o'ng tomonini bosib kopirovat, вставить. Endi xo'sh, bu ishlayapti. Endi bularni yacheykaga bog'laymiz. Qanday? Avval nomlarini to'g'rilab olamiz. Ostatka. Qotib qoldi. Bo'ldi, tayyor. Har bir yilni to'g'risiga, qatoriga to'g'ri qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hamda qolganlarini ham xuddi shunday qo'yib chiqamiz. Enter. Endi xo'sh, menga ishlayapti. Endi yillarni olib bu yoqqa yoniga qo'yamiz. Va buni o'chirib qo'yamiz. Endi agar если formulasidan foydalanamiz, yacheyka teng istina bo'lsa, yilni ber. Agarda istina bo'lmasa, ochiq qoldir. Endi mana ko'rishingiz mumkin, ishladi. Ishlayapti.
to'g'ri kelmadi, pastroq qo'yamiz. Mana shu holatda endi mana ko'rganingizdek to'liq ishlayapti. Yana qo'shimcha o'zgartirishlar xohlasangiz kiritishingiz mumkin. Bunda ma'lumot kiritish bilasiz, Excel'da cheklanmagan, qiyin joyi ham yo'q. Agarda takliflaringiz yoki bir qiziqishingiz bo'lsa, marhamat yozib qoldirishingiz mumkin. Hozirgi kunda yaqinda ochilgan kanalimiz mavjud. Telegram sahifamiz bor. Bemalol profilga o'tib Telegram kanalimizga a'zo bo'lsangiz bo'ladi. Agarda qanaqangidir kamchilik va xatolar bo'lgan bo'lsa uzr. Endi qo'ldan kelgancha ishlashga harakat qildim. Hop, bu yerdan rangini o'zgartirib qo'yamiz. Hamda ko'rinishini bo'ldi. Endi mana ko'rishingiz mumkin. Hammasi chiroyligina ishlamoqda. Yana shunga o'xshash qilib o'zingizga yoqqanida yasab olsangiz bo'ladi. Xudo xolasa sizlarga yoqdi degan umiddaman.